Assalomu alaykum, yana taraflar podkasti. Rivojlanmayotgan, bilim olmayotgan, kengligingiz oshirmayotgan bo'lsangiz, unda siz e'tirozlaringiz davomli ketaveradi. Nega bunaqa odamlar atrofimda, nega bunisi bunday, nega bunisi bunday? Buni oxiri yo'q. Bugun kommentariyalarni kuzatasiz, ya'ni izohlarni. Hech qachon ularni tanimaysiz. Shu qadar paydo bo'ladiki, yangi profil siz uchun ocha oladi ular. Ularga ko'nikdi ham. Insonlar juda ham og'riqlari kuchli. Mana shunaqa shaklda berkitiladi-da og'riqlar. Kimnidir muhokamasi bilan o'quvchilari boshqa bir masterga ketishini o'ylaydigan master bo'lsa agar, u kengayishdan qo'rqayapti-da. Hayotni mazmunini bilishmaydi. Nega tug'ilganligini, nima berish kerakligini, nimaga yashayotganligini. Aldanish yo'q, yolg'on yo'q, sizni tushirishlari yo'q narsa. Faqatgina beriladigan to'lovlar bor. Nimadir nomutanosib va xayrlashishga to'g'ri keldi. Nega endi nomutanosib joydan mutanosiblik qidiramiz? Har doim O'zbekistonda bo'lolmayman. Bu safar 2 yildek kelgan bo'lsam, keyingi safar qachon kelishim bilmayman. Bu safar hozir shu retritga nimaga turib nastroyim bor bo'lsa, yana bu nastroy qachon bo'lishini bilmayman. Bu suhbatimiz balki undan keyin chiqar, xosanasini aytsangiz bo'ladi menimcha. 20-avgustda bo'ladi, 26-avgustgacha bir haftalik professional retrit.